Yangi O'zbekiston shunaqa Rahmat. Приятно. Hammani joyda ingliz tilida turibman, kayf qilamanda. Bizada unaqa bo'lmagan. Man o'sha МБда, международный бизнес fakultetida o'qiganman, ingliz tilida bo'lganda, ana Malaziysk yopildi, bizaniki ochildi. O'sha bilim bilan chiqib ketganmizda. Qanaqa bir joyda. O'qidingizmi? Biz Malaziyskda tugatgan. Siz Malaziyskga bo'lib, keyin yopdi, bizanikini ochdida. Просто nima demoqchi, hozir Amerikani qaranglar, Amerika emas, o'tiribdi mana shu yerda. Значит, hamma joyda qizlar, bolalarni qaranglar, tilda IELTS, ingliz tilini zo'r biladi. Hamma joyda anavi uch tilda: rus tili, o'zbek tili, ingliz tili. Ingliz tili. Вообще уникальный bir Ochilgan, davlatda da bizlarga, o'zbeklarga berdi bu prezident. Hozir bosh kerak, xohlamay, давай, давай, давай. Bunaqa ko'p anavi o'ylamaslik kerak, odamgarchilik topish kerak, позитивный. Negativ bo'ldingmi, kutete, серьезно, qarindoshing bo'lsang ham kerak, qarindoshing ko'palar, yaqining ham negativ bo'lsa, farqi yo'q. Gap anavi emas, главное, pozitiv bo'lishi kerak. Pozitiv, тупоевский pozitiv emas, bunaqa давай anaviga tepaga без парашют taylaylik degan ahmoq emas. Sal bu yoqda anaqa bor, dorixonani, mana beshta dorixona sotyapti, odam qarri, 70ga kirgan, sotib olaylik, pul yo'q, pul qarang, akalar ichish kerak, sotilyapmiz, отчет, sotib olish kerak, biznes sotib olish kerak. Pokistonga boringlar, просто bormanglar anaviga. Dubayga boringlar, Dubayga просто bormanglar. Biznes, biznes, har doim biznes. O'ylanmanglar, pul qilinglar, biznes qilinglar, keyin o'ylanasan. Серьезно, u ham chunki risk kattada. Главный bitta narsa bilaman, что стройте отношения. Mani biznesimda faqat отношения, отношения, отношения. Biznesda rivojlan отношения. Ko'p ishlar boru, anavida bo'ladi, отношения deydi. Amerika xuddi shunaqa, tanish bilish. Qanchalik zo'r bo'lsang, ish ketaveradi, bir biriga biznes beradida. Yevreylar, mani 90% mani klientlarim yevreylar. Manga keladi, manga farqi yo'q kimsan san, lekin to'g'risini aytish kerak. Честно ishlasang, halol ishlasang, borib odam kelaveradi. И конкретно ishlash kerakda. Noto'g'ri bo'lsa, yuziga aytaman: "Noto'g'risan, ey, mani kallamni xotirma", deyman. "Ey, uzr, uzr." 70 yoshlar rabbay keladi, rabbay, ha, rabbaylar keladi. Uni kallasi bilan yo'q, nima uchun mana bunday qiladida? Shunaqalar ko'pda, hayot shunaqada, волк da, волк. Lekin bir uzr so'kinganim uchun, ничего негативного emas, mani stilimda shunaqa. Shu Tramp bor, Trampga o'xshagan odamlar tiqilyapti Amerikada. Lekin man o'zbekman, shu sizlarga shu ochiqchasi aytyapman, как есть aytyapmanda. Не думай много, anavi xafa bo'lma hech kimdan. Xafa bo'ldingmi, o'lding. Xafa hech kimdan bo'lmasligi kerak. Sani kimdir aldadimi, xafa ham bo'lma. Значит, bu ham урок deydi, дальше ketaver, bosaver. Xafachilik bo'lma. G'urur yomon narsa, g'urur bo'lma. G'urur yomon narsa. Kibr, kibr. Yomon narsa g'urur. Ko'p o'zbeklar g'ururi kattada, ruslar g'ururi katta, quruqqa quruq, odam bo'lmay ketadi. G'urur опасный narsa, g'urur. Chunki g'urur odamni anavi qilib qoladi, sani man zo'rman deydida, yomon narsa. Наоборот, akajon, akajon, давай, akajon, bir haqiqiy o'zbekona munosabat bo'lishi kerak. Akajon, uzr, akajon, uzr, давай ish qilaylik, давай beryapti, давай ne qilaylik, bo'lmayaptimi, уйди просто. Chunki ota ona endi советский aytadi: "Bolam, shu yerda qolay, nima qilasan Ozarbayjonga borib bitta biznes qilib, это опасный", deydi. Nima опасный? Tavba, biznes turibdi u yerda, qanaqa опасный deydi. Chunki bitta nima demoqchimanki, ular ham yomon emas, негативный demayapman. Ular over protection qiladida, over protection. Наоборот, risk qilish kerak, наоборот, давай ketaman, давай qilaman, qilaman, bosish kerakda, глобальный o'ylash kerak, глобальный da shunaqa. Так что shunaqa, omad tilayman.